أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Og'riqlar, tinkadagi og'riqlar to'g'risida suhbatlarimiz ketayotgandi. Alloh taolo qodir qilgancha yana davom ettiramiz. 50% gacha namiya berib o'tdik. Endi 50 dan 100% gacha plastik anamiya deb asosan o'lim bilan yakun bo'ladigan travmapollarda kamayib ketishlik, ya'ni iliga yetishmovchilik. Shu xususida Alloh taolo qodir qilganicha to'xtab o'tib ketamiz. Bu nima, qanday, qanaqa, qanday qaysi holatlarda? Alloh taolo odamni nihoyatda bir mukammal qilib yaratdi. Odam ichki sistema, ishlash, holatlar, jarayonlar, bo'layotgan ovqat, hazm, uni mana mahsulotlarga aylantirish, uni butun tana bo'yicha tarqatib, butun tanadagi, ya'ni bezlarda ishlayotgan har bitta kletkalarda ta'minotini o'z o'rnida qilib qo'ygan Alloh taologa ham sanolar bo'lsin. Bu narsalarni tushungan, bilgan odam la ilaha illallohdan ag'iga o'ta olmaydi. Dinidan qat'iy nazar bu narsani tushunib yetgan odam la ilaha illalloh, ya'ni Allohdan o'zga iloh yo'q, bu insonlar orqasida juda katta bir yaratuvchi turibdi. Bir buyuk zot turibdi. Odamni shu daraja mukammal qilib yaratib qo'yganini albatta Alloh taologa hamd aytadi, albatta iymon keltiradi. Bu narsani chinakam ma'noda tushunib yetgan. Endi hozirgi masalan bunchalik nima deymiz? Professor deymizmi, balobatlar deymizmi? O'qib yo pul bilan, boshqa bo'lay bilan bo'lganlarimiz uzru bu narsani hali aqli ham yetib bormaydi. Bu narsaga shuncha hosil qilish uchun u odamga ancha tushuncha berishlik kerak. Hozir masalan aytadi, mana meditsina 78% inson bo'yicha уже davolaydigan bu bo'ldi deydi. Bu g'irt yolg'on. Alhamdulillah, masalan odamni shunchalik tushunib biz Alloh taolo iqtidor Alloh taolo tomonidan beradi. Mana kecha muassalari surasini tafsilini o'qiyat turib, bu narsalar, iqtidorlar, qobiliyatlar Alloh taolo o'zim tomonidan berdim degan oyatni o'qib o'tib ketdim, alhamdulillah. Endi bu Alloh taolo shunday qobiliyat, iqtidor beribdi, odamni tushunadigan ichki sistemalarini Alloh taolo bildirganicha bilamiz. Va albatta hech qanday gumonsiz, shekilli, bunaqa mikin demasdan gapiriladi, alhamdulillah bizda. Xo'sh, plastik anamiya ko'proq 100% ga 100% o'lim bilan hozirgi kunda yakun bo'lyapti. Bu achchiq bo'lsa ham achchiqlik kerak. Bu bo'lyapti, surish, masalan qon quyish, boshqa qon quyishlikda oqibati oxiri minusga qarab ketishligini hamma ham biladi. Endi shunday holatki, bu o'zi kasallik qatdan kelib chiqadi. Nima, qanaqa, qanday, nima qilishlik kerak? Xo'sh, bu shifosizmi? Nima endi o'lim bilan yakun bo'lyapti? Bu yerda hozirgi kunda davolash uslubiyatimiz Alloh va Rasulidan uzoqlashgani, yiroqlashgani sabab. Bo'pti, mana men 100% ga 100% dedim-a? Plastik anamiya o'lim bilan yakun bo'layotganini. Qani, zo'ri bo'lsa kelib menga isbot qilib bersin. Tabiblar bor, doktorlar bor, boshqa bo'laylar bor. Men bu yerda men zo'r emasman, zo'r Alloh. Alloh taoloning o'zi zo'r. Har ishga qodir zot. Lekin shifo deb qo'ygan joydan foydalanilsin degan maqsadda jicha qattiq gapiryapmiz. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda nimani shifo degan bo'lsa, u hech qanday zararsiz asorat qoldirmaydigan shifo. Haqiqiy shifo. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nimaga buyurgan bo'lsa, aytgan bo'lsa, qilgan bo'lsa, tavsiyalari bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnati, Alloh taoloning sunnati bo'ladi. Demak, bu shifo.
O'shuning uchun biz Alloh va Rasulidan yiroqlashdik. Bunaqangi kasallarga, kasalliklarga davolash uslubiyatlarimiz nihoyatda bir noto'g'ri holatlarga ketishligi bilan o'lim holatlari bilan yakun bo'lyapti. Bu 100%lik shifosi bor. 100% shifosi bor kasalliklar hisoblanadi o'zi asli. Bunaqangi og'ir hisoblanmaydi. Biror bir kasallikni kimki mash kasallikni shifosi yo'q desa, bilib qo'ysin gunohkor bo'ladi. Qat'iy turadigan bo'lsa kufrga ketib qoladi. Endi shunday holatki, bilmasdan aytildi, isbot qilib berildimi, tan olishlik kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'ragan, "Ya Rasululloh" degan sahobiy, "Men oyoq kiyimimni ipini ham chiroyli bog'lanishini xohlayman. Bu kibrmi?" deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdiki, "Alloh taolo go'zaldir, go'zallikni yoqtiradi. Kibr haq kelganda tan olmaslik" dedi. O'shuning uchun Alloh va Rasulidan gapirildi, haq isbot qilib berildi. Demak, uni tan olmadi, demak u mutakabbir bo'ladi. Endi shunday holatki, hamma dard shifosi bilan. Endi bu hozirgi aytgan kasalligimizni kelib chiqish holatlari qanday qanaqa? Suyak suradimi? Avlodda bo'ladimi? Qanaqa? Biror bir narsadan bo'lib qoladimi? Nima? Bunga aniq holatlarini Xudo xohlasa Alloh taolo qodir qilganicha o'tkazib, tushuntirib, tushunchalar berib o'tib ketamiz. Endi hozir mana bu video ko'rinishga imkoniyatimiz yo'q ekan, bo'lganda juda yaxshi bo'lardi. Bitta tochkalarni ko'rsatib o'tib ketardik qo'l bilan. Endi mayli shundoq ham aytamiz, bosh miya boshqaruv. Bosh miya boshqaruv sistemasi, masalan, hozir aytib o'tganimizdek, o'ng chap tomon, chap o'ng tomon, bosh umumiy arqa rabochiy deydigan bo'lsak, bosh miya boshqaruvini oldi qismi old tomon boshqaruvni ham egallaydi. Hali bu narsa meditsinada jicha nima deydi, hali ochilmagan qiladi. Old miya, arqa miya boshqaruvi arqa miya tomonini, old miya arqa tomon boshqaruvi. Arqa miya boshqaruvini tashkil qiladi. Endi qarangki, old miya, ya'ni bosh miyaning o'rt qismi asos boshqaruvidan o'sh tinka, yurak atrofi endi berish mumkin qoratalar, jigar fondlari bilan. Endi asosan biz tinka bo'yicha ketayotganligimiz uchun tinkaga yoki yana bir holat ko'proq u bosh tishkasi to'g'ri kelib qoladi, dumg'azaniki bilan. Dumg'aza pastga qarab. Endi bunday holatlarda qanday? Endi unday odamlarda ko'proq oyoq qo'lda muzdek holatlar bo'lishligi. Qishin yozin muzdek turishligi. Oyoq qo'li isimaydi. Yeb ichish holat issiq joyda bo'lsa ham istavermaydi. Nima desa, bunda bosh miyada shikast bor. Endi bosh miya tinka boshqaruviga ketildi. Bu yerda tinka boshqaruvida dumg'aza deylik. Endi shunday holatki, boshqaruvda shikast bor. Shikast o'sha rabochiy qismi tinka. Endi shunday holat bo'ladi va u izolyatsiya, masalan, ona qoni shikasti bo'lishligi mumkin. Ya'ni onani qornida olingan shikast deb turib ko'proq zaharlanishlar, har xil ximikatlar, iste'mollar, shularning evazi odam qon tomiri yer yuzini 2,5 marta aylantirib chiqishga yetadigan bo'lsa, asosi miyada joylashgan. Miyada tiqilishlar, turib qolishliklar, o'sha narsalarda singib qolishligi. Shunaqangi bir holatlar bu ona qoni shikasti deb o'tamiz. Bu tug'ma deyilmaydi-da, bu ona qoni shikasti deyiladi. Tug'ma masalan qandaydir bir ximikat, qandaydir bir ta'sir doira bilan bacharoni yo'q tug'ilishligi mumkin. Bitta o'pkasi yo'q tug'ilishi mumkin, oshqozoni yo'q tug'ilishi mumkin, qulog'i yo'q va bitta barmoq oshishi tug'ilishi mumkin. Bularning otini tug'ma deydi.
lekin u narsa onaxonni shikastiga kiradi. Undan tashqari boshga olingan shikastlar, chaypalingandan keyin u narsa vaqtida davolanilmadi. Buni davolanish degani hozirgi kunda odamlarimiz nima qilib olgan, ukol doriga yotib olishdi. Yo'q, unday emas. Bosh miya shikast oldimi 40 kungacha qim etkizmasdan yotishlik. Iste'molida albatta vojib sunnatlardan foydalanishlik. 40 kungacha uzag'i. Shun bilan hech qanday asoratsiz yaxshi bo'lib ketadi. Harakat qildimi, harakatiga quvvat kerak. Bunga quvvat kerak. Bosh miya shunday kurash to'xtaydi, haligi joyda izolyatsiyaga olib qo'yib, quvvat haligi harakatiga tashab qo'yaveradi. Izolyatsiyada qolib ketdi, izolyatsiyada qolgandan keyin vaqt o'tyapti. Quvvat ketyapti. Endi izolyatsiyani olib sarf qilyapti. Ko'p holatlarda 12 yosh, 14 yosh ichida bu kasallik bilan kasallanganlar olamdan o'tib ketib qoladi. Endi asosiy juda katta qismi 19-21 yosh. Endi asal iste'moli bunday holatlar bilan bo'lib turganlarda oqqon holati kuzatilmaydi, faqat shu aytganimiz diskanamiya, ilik yetishmovchilik kuzatiladi xolos. Keyingisi rosa borsa 40 yoshgacha boriladi. 40 yosh, ya'ni 4-insondan o'zini ko'rsatadigan, olingan shikastlar o'zini ko'rsatadigan holatlar, ya'ni fasli deymiz. O'shanday holatlarda, ya'ni izolyatsiyani olyapti miyadan, haligi narsa o'sha tinkaga zahar to'kilib boryapti. Boshqaruv o'sha izdan chiqib ketdi. Qon quyilyapti. O'zi qon ozgina ko'proq quyilishdi evaziga ozgina doza oshishligi bilan haligi insonga o'sha minus ta'sirini ko'rsata boshlaydi o'zi asli. Keyin iyag'i juda kami 50 da tepasiga yetib borishligi. Izolyatsiyani oldi, u insonda o'sha minus holatlariga kirib ketiladi. Endi shunday holat. Bu qanday nimalar namoyon bo'ladi u odamda? Qanday? Qanaqa holatlar? Rangida oqarishlik, lablarda doim yorilib turishlik, qo'l oyoqlari qashqab, tortib, markazga qarab tortib og'riqlar bo'lishlik. Muzdek holatlar ko'p holatlarda kuzatishligi. Yeb ichishda past holatlar. Xo'sh, qon ko'paytirishga harakat bo'laveradi, qon ko'paymaydi. Qon quyilgan taqdirda ham boshidagi va necha oyiga ko'proq 5-6 oyga yetadigan bo'lsa, keyingi 3-4 oy, oxiri 1 oyiga tushib qoladi. Kerak bo'lsa haftada quyiladigan bo'ladi. Qon yo'qolaveradi. Qon ko'paytiradigan tabiiy mahsulotlar bo'lsa, o'zini ta'sirini ko'rsata olmay qoladi. Mabodo undan kuchaytiradigan bo'lsa, burunlardan, tishlar orasidan qon chiqib ketishlik holatlari kuzatiladi. Tish mulklardan yorilib mulk saylardan qonlar oqib ketadi, qon chiqib ketadi. Burunlardan qon oqish holatlari. Keyin bunday odamlarda uyqusizlik keladi, uxlash masalalari ham ancha muammo bo'lib qoladi. Xo'sh, ko'zdagi holatlar, ko'zda o'zgarishlar, teri, tanada o'zgarish holatlari, tillar, og'izlarda stomatit deydi-yu, o'shanaqa toshmalarni ko'payib ketishligi haligi insonda kuzatilib ketilaveradi. Yosh bolalarda ham shu ozg'inlik holatlari, o'ta quvvatsizlik holatlari, tez charchab qolish, uzoqqa yugurolmaslik holatlari. Bu haligi insonda kuzatiladi. Ya'ni 50% dan 100% gacha ketgan insonda. Endi uni aytganimizda bitta yutug'i asal vaqti bilan ichib turgan bo'lsa ham, haligi insonda bu narsa oq qondagi buzilish holatiga gap kelib qo'ymaydi. Lekin faqat ilik yetishmovchiligi bilan hozirgi aytganimizdek ko'rinishlar haligi insonda o'zini namoyon qiladi. Xo'sh, bu qanaqa kasallik?
Buni davosi bormi? Albatta davosi bor. Shifosiz kasallik bo'lmaydi. Dard borki, albatta shifosi bilan. Endi boshida jicha qattiqroq gapirib o'tganimiz, ko'p holatlarda juda katta mablag'lar ajratilyapti. Bu haligi oqqon yoki plastikamiyaga juda katta mablag'lar ajratilyapti. Rezultatiga hech kim qaragan yo'q. Men masalan ishim aytib qo'yishlik, tushuncha berishlik. To'g'ri yo'nalishga chiqarib qo'yishlik. Men ishimda, chunki biz oddiy bir bandamiz, qulimiz, Alloh taoloning qulimiz. Lekin ichimiz og'riydiki, boshida bunday gaplashtirilgan odam yo'q, kechagina qon quydirib ketdi, yo muflardan, quloqlardan ham qon kelib ketdi, burunlardan qon oqdi. Yo ichki qon ketishi bo'lyapti, to'xtamayapti. Shu bilan olamdan o'tish holatlari kuzatilyapti. Bunda sarf qilinayotgan katta mablag'lar, katta pullar, juda katta narsalar o'rinsiz holatda nima deymiz, xabata bo'lib ketyapti deb bo'laveradi. O'shuning uchun bu mana prezidentimiz ham aytdi-yu, o'tgan yilgi qarorida 2020-yil karantin paytida qarorida hatto tabibni ruxsatsiz dedi operatsiyaga olib kirishmadi. Tabib qo'l qo'yib bersin dedi. Mafiya bo'lgani uchun mana ushlab olganda hozir ko'ryapsiz, bir siqim dorini ham nima deydi, ko'katni ham palonchaga qilishyapti. Bitta davolasa 7 million ekan, bitta kursi 6 kunmi, unda efekt olmasa keyingisi nima 8 mi 9 million, 12 milliongacha qarab yana 8 kun 8. Bu odamlar pulni qatdan topadi. Bu tabobat emas, bu biznes bu-da. Unaqa bo'lmaydi. O'shuning uchun u prezidentning gapi to'g'ri, nihoyat aql bilan ish qilinganda, tabibni ruxsatsiz operatsiyaga ham degani haqiqiy tabiblar bo'lishligini xohladi. Haqiqiy O'zbekistonda tabib bo'lsin, odamni tushunadigan tabib bo'lsin. Albatta haligindan insonlar effekt olsin, foydalansin. Endi biz Alloh va rasuliga qaytmas ekanmiz, aldov bunaqangi holatlar davom etaveradi. Nima pul kelib turibdi, o'lsa o'lib ketavermaydimi? Bo'pti, davolarni qonni qo'yib ketdi, oldi, zino, harom, xaraj, hayot topgan puliga-da unda. Unday qilib yashasha bu hayot emasda, ertaga qiyomat kuni ham javobi bor. Shuning uchun bu kasallik bilan shug'ullanadiganlarimiz oxiratda o'ylab ish qilishlik kerak. Bosayotgan har bitta qadamini qaragan ko'zi ibrat bo'lsin. Bittasi ona bo'lsin, bittasi singil bo'lsin, bittasi opa bo'lsin. Holatiga qarab turib, yomon nazar bilan qaralyapti, hali javobi ham bor. Endi qolganini qo'yaveradi. Shuning uchun shunday holatki, buni davolashlik aytganimizdek vojib sunnatlar bilan bo'ladi. Xudo xohlasa 100% ga 100% davolanib ketiladigan kasalliklar hisoblanadi bu. Endi uslubiyat qanday? Qanaqa holatlarda? Endi shunday holatki, Qur'on vojibdan. Qur'on vojib. Xo'sh, Qur'onning shifoligi qanday desa, hammada har xil tushunchada. Masalan, deydi, dam solsa unday bo'ladi, dam solsa bunday, bunaqa, yo bo'lsa jin ketadi, yo qutuladi shaytondan, yo yomon narsalardan. Bu bo'ladi. Shu bilan haligi jin ushab turgan kasallik ketadi, shu bilan yaxshi. Yo'q. Bu hammasi shirk ko'rinishlari. Qur'onning shifoligi. O'zi dam solishdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytargan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelgan davrda Makka da shu daraja kuchayib ketgan ediki, dam solishlik bilan odam yashaydi. Dam solishlik bilan odam o'ladi. O'ldirib yuborish mumkin. Shu daraja e'tiqodlari buzilib ketgan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dam solishdan qaytardi. Hatto bana bir kun Qur'on nurli deganda aytdi-yu, sahobalardan Alloh rozi bo'lsin. Ya Rasululloh, Qur'on nurli bo'lsa, nurlatgani bir narsalarni yoyib qo'yaylikmi dedi. Yo'q dedi, yoymaylar dedi. O'qisa o'zi hamma yo'l nurlanadi dedi.
qarang, hozir bo'lsa xatmi Qur'onlarga deb qo'ygan, shu bilan ashincha suvlar bakilashgada masjidga kirib bo'lmaydi, oyog'ingizni tagigacha suv bo'lib ketgan uzrda. Dam solgizayapmiz. Keyin shu bilan nima bo'ladi? 1 yilgachalik yuraveradi. Ketdi. Bog'lanish Allohga emas, dam solingan suvga. Dam solingan ro'zada sog'izib qo'ygan suvim turibdi uyda. Bitta sepaman, sen ketadi. Bitta ichaman, yaxshi bo'laman, yuraveraman. Bu noto'g'ri narsa. Bu noto'g'ri narsa. Jinkashlikda ko'rinishi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytardimi demak, qaytamiz bu narsadan. Hatto shunday narsaki, Qur'onda illatlar ham bo'lmaydi. Ana oyat, mana unga shifo, mana oyat, bunga shifo yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilganlarini ko'proq mana tavsiya qilib o'tib ketdi. Masalan, Fotiha surasi Qur'onda o'ziga jam qilgan sura. Yosin Qur'onda qalbi, yuragi, o'liklaringizga ham, tiriklaringizga ham o'qinglar deyapti. Yosinda har narsani qalbi bor deyapti. Qur'onda qalbi Yosin deyapti. Men har bitta mo'minda qalbida bo'lishligini xohlayman deyapti. Bu tavsiyalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Endi shunday holatki, Qur'on o'qilinganda ta'sir doirasi qanday bo'ladi? Qur'on o'qilinganda Qur'on o'zi o'qiguvchida 7 xil xislat, 7 xil sifat bo'lishi kerak. U qanaqa sifat? Osmondan olamisa, yo'q, oddiy bir mo'min odamning sifati. Qanday desa, birinchisi, hech qachon yolg'on gapirmaslik. Hech qachon. Boshqa bir haligi nima deydi? Qizg'anchiqlik, bunaqa qilib qo'yishi mumkin, yo Rasululloh deganda mumkin deyapti. Mo'min odam bilmasdan dedi, mumkin dedi, bilmasdan. Yo Rasululloh bilmasdan yolg'on gapirib qo'yishi mumkinmi dedi? Aslo dedi. Yolg'onchi dedi, Alloh taoloning dushmani dedi. Yolg'onchi bizdan emas dedi. Birinchisi, hech qachon yolg'on gapirmaslik. Ikkinchisi, dil bilan til bir xil bo'lsin. Dili boshqa, tili boshqa odamning duosi ijobat bo'lmaydi. Uchinchisi, taqvo. Alloh taolo buyurdi qilishlik, qaytardi qaytarishlik. Gap so'zsiz. To'rtinchisi, Alloh taoloni eslashlik, Alloh taolo bilan birga bo'lishlik. O'zi oyat keladi, subuhdan shomga, quyosh chiqqunga davr, asrdan shomga davr tasbih aytiladi. Mana kalima tavhidlar 100 martadan. Tasbih, zikr. Bu 4-sharti bo'ladigan bo'lsa, 5-sharti bir kunda 2 mahal Yosinda o'qishlik, hech bo'lmasa bir mahal. 6-si yer yuzini bir marta ham tahoratsiz bosmaslik. 7-si shu narsa 7 yil davomida bir marta ham uzilmasligi. Bu nima degani? Hech qachon tahoratsiz yer yuzini bosmaslik. Bu qiyin narsa emas. Yosinda o'qib turishlik qiyin narsa emas. Endi bilasizlar, oldin 50 vaqt namoz farz bo'ldi. 50 vaqt degani 27 minut o'qilinadimi? 15 minut ekanmi? Qarang. Hozirgi aytgan narsalarimiz oddiy mo'min odam qilib yuradigan amallar. Bu yerda hech qanday qiyin joyi yo'q. Nihoyatda yengil narsa. Xuddi shunday holatda bo'lsa, Bismillahirrohmanirrohim o'zi ham kifoya qilib qoladi. Endi o'shanday holatdagi odamda Qur'on tilovat qilinadigan bo'lsa, eshitib turgan odamni bosh miyasi hamma quvvati bir joyga yig'ib kasallikka tashlaydi. Qarang Qur'on shifoligini. Hamma quvvat, immunitet yig'ilib bitta joyga tashlandimi, kasallik bilan kurashish jarayoni rosa tez bo'ladi. Tinkaga ta'sir qiladigan narsani o'zi, miya, ichki miyaga ta'sir qiladi. Og'riq qoldiradigan asosanda dori darmonlarni oladigan. U nima bo'ladi? Vaqtincha. Mana kecha Alloh guvoh bir bemorga bordim. Holat o'ta xarob. Yurak deb yotibdi. Kecha balistadan chiqdi. 2 kun bo'libdi balistadan chiqqaniga. Endi bugunda o'zi kecha aytilgan bo'lsa, ilgari kuni chiqqan. Mana shunaqa holatda turibdi. Dori darmon ta'sir doirasini o'zida ko'rsata olmagan. Shu daraja kuchli ekan. Nima? Yurak. Miyalaridan yaxshi, faqat orqa miya, bo'ynini jicha belida ushlab qo'ygan xolos. Mana qarang. U yerda bitta o'qilinishlik bilan alhamdulillah haligi narsa o'tib, yuraklar xotir jamlandi. Holat normativlashdi, keyin haligi joydan chiqib ketilindi.
Endi shunday holat bo'ladiki, bosh miya hamma quvvatni yig'ib kasallikka tashadi. Miya ichki sistemidagi holat, jarayonlar ketyapti, zahar chiqarishlar ketyapti, hali olingan, izolyatsiyada turgan. Chiqarib turib, shunday holat bo'ladiki, insonning toqatidan oshiqchalik bosh miya ishlamaydi. Nimaga deganda Alloh taolo odamni shunday yaratdi, bosh miyani boshqaruvga qo'ydi. Hozir menda masalan uzr ko'p narsani ochiq shart gapirib olganim menda isbot dalili bilan turadi. Meditsina, dunyo meditsina xodimlari, professorlar, shunaqalar bo'yicha bitta xulosaga ketdi. Hech ham bosh miya kurashmaydi. Odam o'zi ishonchi shu bilan nima bo'ladi? Buni shifosi yo'q. Lekin ishonch bilan harakat qilsa, mana undaqa debdi. Bu g'irt noto'g'ri narsada. Hozir men bosh miya odamda bo'ladigan jarayonlarni aytib o'tib ketyapman. Bosh miya nihoyatda qattiq holatda kurashadi. Kurashib, hamma quvvatni yig'di. Keyin shunaqaki, qattiq kurashadi. Birorta bir joy nazoratdan tashqarida qolmaydi. Qur'on vojibda kurashilayotganda. Masalan, bosh miyadan chiqardi, tinkadan zaharli chiqib ketish kerak. Chunki tinkaga beradi. Tinkada oshiqcha bo'ladigan bo'lsa odam o'lib qoladi. Masalan, aytganimizdek g'isht olib keldi deylik, ko'changizga bitta katta shalandada g'isht to'kdi, siz hammasini olib kirib nima qila olmaysiz. Uyingizni tuzishga to'g'ri keladi. Xuddi odam o'lib qoladi deganimizdek. Nima? Aravalab olib kirasiz, sekin-sekin. Bosh miya tinkani ko'tarishiga qarab turib miyadagi zaharni chiqarib boraveradi. Chiqib aytamiz, bosqich 3 bosqich deymiz. 3 bosqichda hech narsa qolmaydi, xudo xolasa. Hammasini chiroyli holatda chiqarib bo'ladi. Qarangki, Qur'onda vojib shifoligini qarangki, o'zi hamma yo'qda bosh miya ligrovkani holatiga yarasha qilib qo'yadi. Uning ichida yeb ichish, oshqozon, sistemalar, ko'z ko'rish, quloq hammasiga quvvat ajratib beradi. Asosiy quvvati kasallikka tashiydi. O'shuning uchun eng zo'r sportsmenni ham aytamiz, bizda bunday davolanayotgandan keyin yugursa o'jetga yugurib bora olmay qoladi. Nimaga bu jarayonda? To haligi narsa tugamaguncha bo'lmaydi. Keyin shunday holat bo'lib haligi narsa bilan Qur'on vojibda kurashib haligi narsalarni chiqarib o'qish. Birinchi holatlarda. O'sha narsadan qutuladi. Aytganimizdek, 3 ta faslgacha, ya'ni 3 ta jarayon, 3 ta bosqich deymiz, 3 ta bosqichgacha astoydil harakat bo'linadi, o'sha narsalardan qutulib olinadi. Endi bu Qur'onda vojib shifoligi. Bu tinka masalasida asosiy rol o'ynaydigan narsa. Keyingisi asal. Alloh taolo Qur'oni Karimda asalni shifo deyapti. Asal ichib yurgan odam oldin temalarda ham aytib o'tganmiz, hech qachon oqqon bo'lmaydi. Endi asal ichish tartibi qanday bo'ladi? Hozirgi aytganimizdek, aflastiskan miyada. Ichish tartibi kosada bo'ladi. Yoshiga qarab turib. Yosh bola piyalada yo ona qorni qo'lidagi bola bo'ladigan bo'lsa, ona kosada ichishlik bilan. Bolaga berilmaydi. Kosada ichishlik bilan albatta o'qishlardan Qur'on vojibdan qoldirish kerak emas. Qur'on vojibdan albatta foydalanishlik kerak. Nimaga? To'xtab qolinadigan bo'lsa bitta tiqinish bilan bola olamni o'tib qolishligi mumkin. O'qishlarda Qur'on vojibda bo'linadi. Asal ichish tartibi piyaladagidan tortib to haligi 4 kasallikkacha. Mingdat mo'laja. Keyin 4 kasalligi, zaharlanishdan bu yerda kuchayib ketgan holatlarda 4 kasallikdan ichib ham, 3 kasa 4 kasa deymiz-ku. Quvvatiga qarab 3 kasa 4 kasallikdan ichib ham tinkani, jigar, qorataloq fondlarini bo'shatib turaveradi. Zahardan yengillatib turaveradi. Yengillatib bosqichlardan o'tib oladi, xudo xolasa. Keyingisi yana vojiblardan xayr-ehson qilib kasallarni davolanglar. Zakotlaringizni berib mollarni tozalanglar deyapti. Xayr-ehson bilan. O'zi ehsonni mukofoti ehson bilandir deyapti. Alloh taolo sizga salomatlik ehson qilyapti. Siz Alloh yo'lida ehson qilyapsiz. Ehson miqdoriyati bo'lib, albatta Alloh yo'lida bo'lishligi shart. Birorta bir bemoringiz bo'ladigan bo'lsa, ehsonni qilib
o'shani haqqiga duoni so'rashligingiz Xudo xolasa maqsadga muvofiq bo'laveradi. Keyin istig'for ham vojib shifolar safiga kiradi. Albatta istig'forda bo'lishlik. Astagfirulloh va tubilayh. Qilgan, ya'ni o'zbekcha qilib aytganda, Allohim, men shu gunohni bilib qildim yo bilmay qildim. Shu qilgan gunohimda afsusdaman deyishligi bu istig'for hisoblanadi. Keyingisi mana mubohgacha deymiz bizda foydalanish uslubiyatimiz. Endi asab sistemasidan bo'lganligi uchun hamdon pistani xomidan foydalanishlik. Pishgani 300 gradusda pishadi. Bizga kerakli bo'lgan mikroelementlar hammasi ketib qoladi. O'shuning uchun xomidan yoshiga qarab bir donadan tortdi to 11 donagacha 3 mahaldan qilib iste'moli bir xil tartibga ketishligi ochiq qorinda. Keyin birinchi, ikkinchi bosqichlaridan keyin uchinchi bosqichlarida nufat suvlaridan foydalanishlik. Endi birinchi bosqichlarida ovqat masalalarida ham kuchlik, gumon, harom narsalar iste'mol qilinmaydi. Gumon nima deyiladigan bo'lsa, masalan, har xil go'shtlar, har xil narsa qo'shilgan narsalar, o'zingiz tayyorlamagan narsalar ko'proq gumon. Nimaga deganda bir qassob aytib beruvdi. Mol so'yishar ekan, molni atxotiga o'chirilman deb bo'ladi dedi. Go'shidan ko'ra atxotiga. Kim kalla qiladiganlar bo'lsa, hozir ular ham orqada qolib ketdi deyapti. Hozir nima haligi balo battallar bor, bitta marinamat qilsa bilinmay ketar ekan, hammasi hamda bir xil bo'lib. Keyin bittaligi мясорубкаdan o'tkazib yuborar ekan, bo'ldi go'sht hisobida ketaverar ekan. Shashlik, balo battallarga ishlatishar ekan, qiymalarga ishlatib yuborar ekan. Bu mumkin emas narsa. Shuning uchun biz ko'p aytganmiz, ilmli odamlarimiz, hali Alloh taoloning oldida hammamiz javob beramiz. Ilmli odamlar, din peshvolarimizda umidimiz juda katta bizni. Ular tez-tez eslatib turish kerak. Biz mana obi insonlar. Eslatib turish kerak. Har bitta kasb egalarini televideniyega chiqib kerak bo'lsa, bitta-bittadan kasbini, shar'iy hukmini bitta-bittadan aytib berishlik kerak. Qassob nimasi halol, nimasi harom, nima qilish kerak, so'yish qanaqa bo'ladi, uni taqsimoti qanaqa bo'ladi. Bular to'g'risida, hozir nima poqida solyapti, suyadi yeb bo'lamiz. Suya yeyishdan qaytarganmiz. Eritadigan bunaqa kislotasida mana yeyapmanni ko'rsatyapti. Bu mumkin emas u. Erta din peshvolarimiz qayerda qolyapti? Chiqib aytishlari kerak. Bu haromi, buni yemagin. Harom yegan odam albatta organizmga juda ta'siri katta, oxiratda ham javobi bor. Shuning uchun masalan shopirlar deymiz, kira, damas, boshqa bo'lak eshakdan battar shilqim bo'lib yotishdi-da. Birorta bir ayol, birorta bir qiz chiqsa, darrov nima? Maraz, seni ham oping bor, sening bor, ayoling bor. Qani sinoga yursinchi nima bo'lar ekan? Dar yo'ldan chiqarish harakatida bo'ladi. O'shuning uchun shunday holatki, ularga ham shariy hukmlarni aytib berishlik kerak. Shariy hukmlarini hamma kasb egalari bilishligi shart. Shuning uchun bu narsalarda o'rganib, bilinib nima qilinadigan bo'lsa, shuning uchun endi biz nimadan asosdan chalg'ib qolmaylik. Endi yeb ichishlar halol bo'lishligi. Keyin birinchi bosqichida qon ko'paytiradiganlar iste'mol qilinmaydi. Ikkinchi, uchinchi bosqichlarda qon ko'paytirishga harakat bo'laveradi. O'zi bosh miya hamyonda chiroyli holatda ushlab turadi. O'tish darajalari endi 24 kundan 34 kunigacha aytamiz, mana bosqichimizda bizda boshlansa 3 kundan keyin 3 kungacha yengil bo'lib oladi, o'sha ikkinchi bosqich o'tadi. Ya'ni organizmda miyadan chiqqan holatlardan bitta tozalanib oladi. Voy bo'lar ekan-ku deydi, yengil oldim deydi. Iyag'i 4 kunlikdan boshlandi ikkinchi bosqich. 7 kunlik kuchli nagruzga chiqishlik, 14 kunlik, 18 kunlik, 23 kunlik juda kuchli nagruzkalar. Endi 23 kundan, ya'ni 24 kundan 34 kunga doğru o'lim hayotdan o'tish holatlari. Endi bu nimaga o'lim hayotdan desa, bu 100% ga 100% yaxshi bo'lib ketishligi. O'lim hayotdan o'tishligi bu ketayotgan jarayonga chidalmasdan har xil narsalar iste'mol qilib olishligi. Dori-darmon, balo-battallarga yopishligi bilan ham haligi o'lim holatiga chap kelib qolishligi. Noto'g'ri iste'mollarga ketib qolishligi. Isitma tushmaslik, suyaklarda qashqashlik, og'riq, tortishish, yurolmay qolishlik
holatiga qarab emalab qolishligi. Haligi odam uchun organizm jahannam holatida bo'lib turadi. 24 kundan 34 kungacha. O'sh holatida o'tib olgandan keyin Xudo xolasa birinchi bosqichidan o'tadi. Xudo xolasa o'lim xavfi orqada qoldi. Endi unda o'zi xavf bo'lmaydi. Biz aytilgan holatlar bilan shunday biz aytgandek hozirgi aytganimizdek normativ holatda biz aytgan iste'mol holatlari asho me'yor bilan ketayotgan bo'lsa, Xudo xohlasa o'lim holati qayd qilinmaydi inshaalloh. Endi bu bitta bosqichdan o'tilindi, holatlar o'zini ushlab oldi. Endi qolgan 2-chi, 3-chi bosqichlarida keyin qolgan narsalarni tavsiya qilaveramiz. Xo'sh. Hozir vaqt ham cho'zilib ketyapti ekan-a. Bo'lmasa bugungi yakun qilamiz, ertaga davom ettiramiz. Savollar bormi? To'xtab turinglar. Savollar bormi? Shu xususda 3-chi etaj, 1-chi etaj, ayollar, yerda erkaklar, savollar bormi? Yo'q-a, tushunarli-a? Yaxshi, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.